Diqqat! Tezkor! Qobul aeroportida amerikalik harbiylar harakati aks etgan video. Ushbu videoda amerikalik harbiylar tomonidan olomonni ogohlantirish maqsadida osmonga qarata o'q uzilganligi tasvirlari mavjud. Qadrli tomoshabin, voqealar rivojini bizning kanalda kuzatib boring. Bizning videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Bir dona like bosib, bizni mehnatimizni qadrlaysiz degan umiddamiz. Dahshat, Qobul aeroportiga afg'on xalqi bostirib kirish videosi ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi. Qobul aeroportida Tolibonlar tomonidan 60dan ortiq shaxs o'g'irlikda ayblanib qo'lga olindi. Hammasini qushlardek bir qator tizib qo'yishibdi. Evakuatsiya qilinayotgan afg'onlar hatto Sputnikni zabt etdi. Qobul aeroportida Afg'oniston fuqarolari o'zini kimdir evakuatsiya qilishini uzoq kutishdi. Qobul aeroportining bir qismi sun'iy yo'ldoshdan aynan Toshkent vaqti bilan soat 11:30 da shunday ko'rinish olgandi.